Hurmatli Optim Nozahon kuzatuvchilari. Xudo xohlasa yangiliklarimiz keldi. Narxlarni birma-bir qo'yib boramiz video davomida. Xo'p. Xibalarimiz razmer 46 dan 52 gacha bo'ladi. Bular pachkaga 65 ming so'mdan beryapmiz. Pastdagilari bular razmeri 48 dan 58 gacha bo'ladi. Bular pachkaga 70 ming beryapmiz. Kofta yubka двойка kelgan. Вообще trenddagi narsa. Material Belmondo, razmer 48 dan 54 gacha. Bular pachka 105 mingdan beryapmiz. Двойка kelgan yangilik. Material Belmondo, razmer 46 dan 52 gacha. Bular pachkaga 85 ming so'mdan beryapmiz. Trenddagi dvoykamiz, hamma rang svetkalar bor. Bular pachkaga 105 mingdan beryapmiz. Materiali HB bo'ladi. HB Lacoste. Tigirovka aralashgan dvoykamiz ham kelgan, xudo xohlasa. Materiali Lacoste bo'ladi. Bular pachkaga 85 ming so'm beryapmiz. Rasvetkalari bor. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Xudo xohlasa bundan ham arzonlari faqat Optim Nozahon kanalida bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar.